Global iqlim o'zgarishi tufayli suv resurslari taqchilligi yildan yilga kuchayib bormoqda. So'nggi 50 yil davomida Markaziy Osiyodagi muzliklar maydoni taxminan 30% qisqargan. Buni esa yurtimizda oxirgi 10 yilda suv resurslarining hajmi 12% kamayganligi ham tasdiqlaydi. Shu sababdan bugungi kunda suvdan tejamkorona foydalanish, uni asrab-avaylash dolzarb ahamiyat kasb etmoqda. O'zbekiston Respublikasi hozir cheklangan suv resurslari bilan foydalanib kelmoqda. Suv resurslari yildan yilga kamayib boryapti, yani suv tanqisligi kuzatilmoqda. Hammamizga ma'lumki, O'zbekiston Respublikasida ishlatiladigan suvning 80% trans chegaraviy daryolardan kirib keladi, ya'ni Sirdaryo va Amudaryodan va qisman Zarafshon daryosidan. Bu daryolar qo'shni Tojikiston va Qirg'iziston hududlarida shakllanadi. Yildan yilga suv tanqisligi kamayib boryapti, chunki o'sha shu daryolar shakllanadigan zonalarda, hududlarda ham qorlik, muzliklarning maydoni qisqarib boryapti, ya'ni zaxirasi kamayib boryapti. Ko'proq asosiy urg'u hozir yog'ingarchiliklarga berilyapti. Shuning uchun O'zbekistonda ko'p miqdorda sel suv omborlari, ya'ni bahorgi, qishki mavsumda yog'iladigan qor yomg'irlarini saqlab turish uchun qisqa kichik sel suv omborlari qurilib foydalanishga olib kelinmoqda, chunki bu suv tanqisligini salgina bo'lsa ham yengillashtirishni sharoitini yaratadi. Undan tashqari mana shu suv tanqisligini kamaytirish uchun O'zbekiston Respublikasining strategiyasida suv xo'jaligini takomillashtirish bo'yicha 2025-2030 yillarga mo'ljallangan o'sha strategiya jarayonida suv resurslarini tejash uchun biz tejamkor sug'orish texnologiyalaridan, suv tejovchi texnologiyadan foydalanishga o'tganmiz. Asosiy O'zbekiston sug'orish suvini Amudaryodan olardi va o'sha suv konvensiyasi bo'yicha bizga beriladigan limit bor edi. Hozir o'sha limitni, suvni Afg'oniston ham olishni boshladi. Daryoning 30%gacha suvini Afg'oniston oladigan bo'lib qolgandan keyin yana bizda suv tanqisligi yanada kuchliroq kuzatiladi. Qishloq xo'jaligidan tashqari suv resurslari aholi va sanoat yo'nalishlarida ishlatiladi. Sanoat yo'nalishida ishlatilgan suvlarni, ya'ni ikkilamchi foydalanish, ularni tozalab, undan keyin yana qishloq xo'jaligida foydalanish uchun yoki aholidan chiqadigan oqova suvlarni ham tozalash inshootlari orqali tozalab, keyin uni ikkinchi foydalanish, ya'ni qishloq xo'jaligida foydalanish bo'yicha qator tadbirlar olib borilmoqda. Chiqindi suvlardan, ya'ni sanoatda ishlatilgan suvlarning, bu texnik suv hisoblanadi. Bu suvni o'zini qayta filtrlab olib, yana o'sha sanoatning o'zida ishlab chiqarish jarayonida foydalansa bo'ladi. Bu bo'yicha ham olimlarimiz qator izlanishlarni olib boryapti va chiqindi suvlar saqlanadigan hududlarga o'zlarining tavsiyalarini berib bormoqda. Endi biz xohlaymizmi, xohlamaymizmi, chiqindi suv omborlar saqlanadigan joyda filtratsiya degan narsa bo'ladi, ya'ni pastga qarab sizib borish, bu o'sha joydagi yer osti suvlariga qo'shilish ehtimoli bor. Endi suvni eng yaxshi filtr qiladigan narsasida tuproq hisoblanadi. U borguncha o'sha qatlamlarda o'zining zararli nimalarini qoldirib, toza suv bo'lib borib qo'shiladi. Chiqindi suvlari saqlash hududlari aholidan uzoq joylarda o'zi tashkil qilinadi. To'g'ri, uni filtratsiyasi yillar davomida baribir o'sha aholi foydalanadigan suvga borib qo'shish ehtimoli bor. O'shaning uchun o'sha chiqindi suvlar saqlanadigan joylarni o'zida ham laboratoriyalarga olib, uni analiz qilib, keyin ularning zarar xavfi qanchaligini baholab, o'shanga qarshi chora-tadbirlar ishlab chiqish zarur bo'ladi. Joriy yilning 24-dan 26 sentyabr kuniga qadar davom etgan Ekologiya, atrof-muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi vazirligi hamda Olmaliq metallurgiya kombinatining atrof-muhitni muhofaza qilish bo'limi bilan hamkorlikda malakali xorijiy mutaxassislar, suv xo'jaligi vazirligi va sanoat xavfsizligi vazirligi vakillari ishtirokida tashkil etilgan ilmiy amaliy o'quv seminarida ham ayni mavzular muhokama qilindi. O'zbekistonda yangi loyihaga start berildi. Mazkur loyiha Birlashgan Millatlar Tashkilotining Yevropa iqtisodiy hamkorlik tashkiloti tomonidan tashabbus qilingan. O'zimizning qo'shni davlatlar, Qozog'iston, Tojikiston, Ukraina davlatidan kelgan ekspertlar, xalqaro ekspertlar ishtirok etyapti. Mazkur loyiha O'zbekistonda iqlim o'zgarishi sharoitida suv ta'minoti, kanalizatsiya va suv resurslarini favqulodda ifloslanishdan himoya qilish sohasidagi faoliyatni kuchaytirishga bag'ishlangan loyiha. Demak, mazkur loyihaning maqsadi barcha tog'kon sanoat chiqindilari saqlanadigan chiqindixonalarni ko'zdan kechirib, uning texnik holati baholanib, undagi yuzaga kelishi mumkin bo'lgan tasodifiy avariyalar ssenariylari ko'rib chiqilib,
Buni natijasida o'sha jahondagi eng ilg'or texnologiyalar asosidagi himoya qilish tadbirlarini joriy etish, O'zbekistondagi mavjud qonunchilikni ko'rib chiqish. Ehtimolli favqulodda baxtsiz hodisalar yuz berganda suv resurslarining ifloslanishiga ta'sirini o'rganish mavzusida bo'lib o'tgan seminar davomida Angrenkon boshqarmasining texnogen chiqindilar joylashtirilgan poligonida mutaxassislar ishtirokidagi ilmiy-amaliy mashg'ulot ham o'tkazildi. Hozirgi kunda Olmaliq kon metallurgiya kombinati respublikamizning gigant korxonalardan sanalib, xalqimizning, davlatimizning rangli metallarga bo'lgan ehtiyojini qondirish bilan bir qatorda atrof muhitga sezilarli darajada o'z ta'sirini o'tkazadi. Bu ta'sir oltin saralash fabrikalarining texnogen chiqindi saqlash omborlari natijasida yuzaga keladi. Bu katta hududlarni egallash va texnogen chiqindilarni joylashtirish, vaqtinchalik saqlash. Hozirgi kunda bu texnogen chiqindilarni qayta ishlashning iqtisodiy samarali usullari shu kungacha ishlab chiqilgani yo'q, lekin olimlar tomonidan, xorijiy mutaxassislar tomonidan hozirgi kunda o'rganish ishlari olib borilmoqda. Olmaliq kon metallurgiya kombinatida hozirgi kunda 4 viloyatda texnogen chiqindi saqlash omborlari mavjud bo'lib, umumiy maydoni 3000 gektardan oshiq maydonni egallaydi va 1 milliardga yaqin texnogen chiqindilar joylashtirilgan. Texnogen chiqindilar omborini atrof muhitga ta'sirini kamaytirish maqsadida transchegaraviy hududda joylashgan OXX birlashgan chiqindi saqlash ombori atrofida 104 ta skvajina joylashtirilgan bo'lib, u maqsadimiz yer ostigiga singan zararli suvlarni ushlab qolish va oltin saralash fabrikalariga qayta ikkilamchi suv sifatida jo'natish maqsadimiz. Undan tashqari xavfsizligini ta'minlash maqsadida inshootlarda pizometrik skvajinalar va kuzatuv skvajinalari o'rnatilgan, doimiy nazorat olib boriladi. Texnogen chiqindi saqlash omborlari o'rtasida quduqlar joylashtirilgan bo'lib, tindirilgan texnogen chiqindi suvlari yer ostiga sizgan suvlar ham nasos qurilmalari orqali drenaj skvajinalarda ushlab qolinib, qayta fabrikaga ikkilamchi suv sifatida qaytariladi. Tadbirdan ko'zlangan asosiy maqsad Olmaliq metallurgiya kombinatiga qarashli texnogen chiqindilar joylashtirilgan poligonlar hamda respublika miqyosida mavjud chiqindi saqlash omborlarini xalqaro standart talablariga muvofiqlashtirish hamda yuzaga kelish ehtimoli mavjud bo'lgan xavflarning oldini olishdir. Dala o'quv seminarimizda o'sha xorijiy ekspertlar tomonidan o'sha taklif etilayotgan jahonda e'tirof etilgan o'sha sanoat chiqindixonalarini xavflilik darajasini baholashda qo'llaniladigan o'sha 38 ta savol bo'yicha birma-bir o'tib chiqiladi. Bunda har bitta savol bo'yicha tegishli vazirliklarning o'zini har bitta masala bo'yicha bu yerda ha yoki yo'q, bu joyga tegishli emas kabi mana shunday javoblar bor. Shu javoblar asosida belgilab 38 ta savoldan o'tib chiqqandan keyin uni baholanadi. To'plangan balliga qarab turib, uning o'sha xavflilik darajasi, uning holati, yoki o'sha avariyalarning yuz berish ehtimolligi shu kabi nimalarga, savollarga javob bo'lib, mana shu sanoat chiqindixonasining holatiga baho beriladi. Bu yerda biz ko'rishimiz mumkinki, hozir mana shu aynan o'sha baholash jarayoni ketyapti. Har bitta masala bo'yicha tegishli mutaxassislar bilan savol-javob bo'lyapti. Shuni javoblarni natijasiga ko'ra oxirida to'plangan ballarga qarab o'sha baholash metodikasini bizni tegishli idoralardan kelgan vazirlik vakillariga tajriba tariqasida o'rgatilyapti. Mazkur baholash natijasida demak bu obyekt agar xavflilik topiladigan bo'lsa, o'shanga mos ravishda tegishli chora-tadbirlar ishlab chiqiladiki, bu o'sha xavfni oldini olishga qaratilgan, suv resurslarining ifloslanishini oldini olishga qaratilgan va bir qancha shu umuman mana shu muammoni bartaraf etishga qaratilgan chora-tadbirlar ishlab chiqilib, o'shalarni amalga oshirish bo'yicha yo'l xaritalari ishlab chiqiladi va amalga oshirilishi nazoratga olinadi. Asosan bu yerda demak sanoat xavfsizligi qo'mitasi vakillari, favqulodda vaziyatlar vazirligi vakillari, ekologiya vazirligi vakillari, suv xo'jaligi vazirligi vakillari, sog'liqni saqlash vazirligi vakillari, undan tashqari mana qurilish va uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligi vakillari, bu masala ham o'sha suv resurslarini kamayib ketishini oldini olishga qaratilgan bir tadbir sifatida ular ham ishtirok etyapti. Shu bilan birgalikda o'sha o'z tajribasini biz bilan o'rtoqlashmoqchi bo'lgan o'sha xorijiy ekspertlar, trenerlar
ular ham seminarda ishtirok etyapti. Ilmiy amaliy seminar so'ngida mutaxassislar mavzu yuzasidan o'zaro fikr almashib, tegishli vazirliklarga ushbu yo'nalishda chora-tadbirlarni amalga oshirish bo'yicha 2025 yil uchun yo'l xaritasi ishlab chiqish vazifasi yuklatildi.